Meni qizim har doim dodlaydi bog'chaga bormayman, bormayman deb. Keling bo'lmasa bir kungina bog'chapa bo'lib ko'ring. Bo'ldi, bo'ldi. Ushmala, ushmala. Yarim soat, bir soat o'sha asablarim chidamayapti. Да. Мені олдымды тұрсайлы болды. Ой, кеуасы ма? Нама геп? Мені олдымды тұрайлы, қазым. Мені қызым хар дойым дотлайды боқчаге. Бормейман, бормейман деп. Ассалам алейкум. Ассалам алейкум. Яқшы мысыз? Яқшы отырып сіламы? Рахмат. Ассалам алейкум. Чөбісіз? Дәулет берген ойлықты ма? Зақып, ебечі үйіріп сіламы, боллаге қарамастан. Фақат мені қызым дот деп келады. Боқчаге бормейман, бормейман. Нам үшін? Чүнкі сіле яқшы кәпірмейсілі. Урыш әсілі. Базы чымчы. Сіледен қата олығы өткен. Нам емімсі кемейман дейді. Үйге барса ач бұп барады. Она оқат берек, она оны берек, она су берек. Су ән бермес әкенсі. Үшінші пілтулы көйгенден кей қарасайлы болмайдым ясы. Тұқы дұрман боламайым қаз зұр ғап келдім мәне. Кәсәларымы тәшіп үшқанымдан чөп келдім қазір. Шу ұрдағымге қошып бері орват кәндім. Бар мейвандым еғлагені үшін ұзып сұдырап ғап кеп оман қолыдан. سلا ایپل کاران نیست. یا اوکم اگه مثلا بر بالاد اوز لرینی جلب قلشت بل مثلا. نکردی بر نقد بلانه. نمثلا نمعتب لینی یا قمی سلام. مزلاب یاد شدم بیچر باله. بزدن ای بود کم بوسه کلیم بز بلان خالیم بگو. ممکن مش لقلش. ما اوز کوز لرم ملان کره. بران تبر بالگه کایس در باخچه پی یا من گپرسه ما کوزن ویاله ما اشانه. خانه کوری لیک خانه قاش آقات لیده. آقات لرنه بیار مسه کنسله گوشی بوم مسه که آقات لیلانه. شیلدر سو چه دیدم ای؟ آه نانم بیار مسه که مسله ی. بیار دم. آنز گینه گینه نان بیار دم. نان دو اوز نم بولادن نم بولادن نان. آنا کمی من دیدم من سزیم تانم یاب تازر من قری تانی سز میشو سز بالیس سز گروپیز ده. آنا آنا بارگیسیم که میده بالانه گپ راست آلدم میده باله باخچه که تلویزیون رو لیاب پس دپولیا گذیده فقط تلویزیون کورسات سیله کرده من بر درس ورگت میسله بر مشغل مشغلات لارین یوغ سلاد تل ورگت آموز دودیله بران تا تل دبل میده داش اوزبیک تل دیم گپرش دبل اگر بزن ناراض بول سنجیس کلیم بگم بر کیم باخچه پا بول بیاری اورنمز که البته ورگت آموز بذار باخچه پا بولم Özümüz qara beramız, sizdən yaxşı yepliyimiz. Xəni, qorilik nəmə yep, nəmə içədi bula. Yür. Xəni, cim, cim, qub qəpirməylə. Qub qəpirməylə, cim, cim, cim. Yəz, yəz, həmə deyəmə, mən bilən birgə bulasən. Bir qator turamız, bir qator turamız, bir qator, bir qator. Bizə xazıb da oyunu oynayməz, xoq, şiri bom digən oyunu biləsələrə. Stol ətrafı da əylənəmiz, müzikə toqsa gəndə oturu olamız. Çünki stol bittə kəm, boşladı. Birinci əylənəmiz. Енді бітті стол кәм айтырамыз, бітті стол кәм айтырамыз. Чалы болам, қапа бұл қалды. Ем, кей, кей, кәм. Кей. Кей, о, қапа бұл қанын қарай. Ана қыламыз. Өз бітті стол кәм айтырамыз, сіз құшылу алдыңыз. Сіз ұқсап ұлама. Енді қайттан бошлайды, мұны жұтпа шық кетті. Тұрамыз ені, тұрамыз ені, тұрдық. Кеттік. Енді кем отыр, әй, кем ойынан шық кетсе, қапа болары жоқ. Оп, мен қапа болмаймыз. Не бейді айын кем? Кеттік, кеттік. Банана, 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 банана.
Tu le bene con la papaya. Ya sa chiqib ketding. Mana men. Voy. Bo'ldi bittasi. Sen chiqib ketasan. Sen chiqasan, sen chiqasan. Bo'ldi. Oting nima edi? Umar chiqib ketar, tomosha qilib o'tiradi opa bilan. Opa bilan tomosha qilib o'tiradi. Qani endi bittasi tur. Tur, tur, tur. Tur, tur. Bittasi to'lib tashaymiz. Ketdik. Чыкамыз, чыкамыз, чыкамыз. Ана. Бітті стулы, молодец. Бітті стулы алып қоямыз. Давай, тез, тез, тез. Тез, тез, тез. Кетті. Кетті, келім, тестолдап тешімен. Ке, келін, келін. Келін. Да, тұр, тұр, кеттік. Тұр, кеттік, әлі нағыз, ең бұтаман әлі нағыз. Болды, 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 ұрышмайла бұғалы болды, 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 ұрышма, я ұрышма, ұрышма. Hammasi ovqatini yeb bo'lishadi, uxlashga kiradilar. Biz hammasi uxlatishimiz kerak. Voy, uyimda 4 ta bolamiz o'rga uxlatamanmi? Rahmat. Xo'p.
Чай, мене чи хан басим ашиб кетти бор-ку, ана шу қизни ўзи билан чиқир-чиқир-чиқирини ўзида. Вой қаринг, кўзларим қизариб кетганини. Вой ана уйим дегани иккитамни ўзи зўрга эплаб, хос билан ҳаммасини ухлатар эканмиз. Ана топалончи мухлат олмайман. Бунақасдан нечта қатта онсон. Ҳозир булар ҳам бизда чарчади. Бизда чарчади. Тез ухлаб қолади. Дуркиллаб туришини қаринг буларни. Bular xolimizni qarang, umuman ko'p gapirar ekan. Bog'cha bolalarga ham rostdan qiyin ekan. Voy, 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 gapirmang. Xuddi boshim borki, ari uyasidan g'ung'illab qolgan. Gapirmang. Bu bechoralarga olcha oltindan haykal qo'yish kerak ekan, voy. Onam shu xilni qarang, voy. Voy, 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 biri o'tsa, ikkinchisi gapirar ekan. Voy, voy. Ay, sekin, sekin, ovqatingni ye. Jamila, Jamila. Boshimni olib ketdi, Jamila. Ay, boshim otilib ketadi hozir bor. Voy, gapirmay, menichi qon bosimim oshib ketdi. Voy, voy, voy. Hay, sekinroq, bolajonlar. Voy, voy, voy. Ey, bizga eplamasa ekanmiz bularni. Ey, bog'chapalariga ming rahmat shuni eplagan. Menchi o'zi to'g'risini aytsam, ovqatini o'zi ichardi. Internetlarda ham chiqib ketgan-ku. Haligi ovqatni o'ziga olib qolishadi, go'shtsiz ovqat beradi degan uchun qani mani bolam bu yerda nima ovqat yeyapti deb chop keldim san aytganingga. Qarasam, lekin ovqatini yaxshi berishar ekan, somsalar berishar ekan. O'z bolalar o'zi yemas ekan-da, meni bolam bog'chadan kelgandan oy biror narsa bering, qornim och qolib ketdi. Menikam shu suv ichaman. Nimaga bog'chada biror narsa yemadingmi deb, bog'chapam bermaydi dedi. O'zlar yolg'onchi ekan, mana qo'ygan narsa. Ha, yemaydi, mana hech qaysi yemas ekan. Faqat gapirib o'tirar ekan. Mana bolaga qara, nima telefoningni berib qo'yding? Bolaga telefon berish mumkin emas. Endi telefonga o'rgangan jim o'tirsin dedim, eplolmayapman. Bog'chapasiga ming rahmat shularni eplagan. Ana o'shaning uchun jim o'tirsin deb berib qo'ydim. Hozir qo'lidan olsam, yig'lashib boshlaydi. Qog'oysiga erkalik qilyapti. Ana shu ota-onalar o'zi yomonda bolalar telefonni o'rgatib qo'yapti. Jim bo'lsin deb. Yaxshi ham bog'cha bor. Yaxshi ham bog'cha bor. Bog'chada telefon ola olmaydi, erkalik qila olmaydi bog'chapalariga. Yaxshi ham bog'chapalariga. Agar hozir bog'chapalari bo'lganda yoniga o'tqizib yedirardi. Bizaga o'xshab mana qilib yesang ye, yemasang o'zing bilasan deb qo'ymasdi. Qancha bola qop, ikkita bolani shovqiniga chida olmaymiz. Bog'chapalarni qaranglar, shuncha bolani shovqiniga chidab, tarbiya beradi. Mana bolani qara. O'tir, biriga borib, qaysi biriga borib bitta-bitta yedirasan. Ey, sochingni qad bo'yini urmasan ham, ich choyini. Urushma, birovni bolasi, qattiq gapirma. Uzi asabim ketdi mani. Yarim soat, bir soatda uzi asablarim chidamayapti mani bolaga. Ay, gapirmay. Uch soat ishlarkanmiz bugun endi. Voy, endi kechgacha 6 gacha ishlaymiz. 6 gachami? Bechora bog'cha, bekorona bog'cha pasiga biz bugun oxirgacha ishlaymiz. Qani ko'ramiz. Bu bolalar to'g'ri rost gapiradi. Bilasanmi? To'g'risini gapiradi. Uyiga borib, mana bu 3ta bog'chapa bugun bizani urishdi deydi. Boya bittasini sal turtib yuboraman. Endi onasiga borib aytadi. Nimaga turtasan? Ey, jahlim chiqib ketdi bir-bir bilan urishganiga. U seni bekor chaqirib, biz o'zi asabing joyida emas deydi. Ya, asablarim joyida, yaxshi o'tirdim. Bular uxlatgan olib ketmaydimi endi? O'zim qo'l-qo'l qilib uxlatib qo'ysammikan? Ay, yo'q. Voy. Birovni bolasini ya, qo'l qilib. Uxlatishga olib ketmaydimi endi? Ozgina uxlardi. Endi bolajonlar, yuringlar uxlaymiz. Endi uxlatish kerak, boya so'rasam uxlatish kerak degandi. Ovqatini yedira olmadik, uxlata olamizmi biz hozir bularni? Shu uchun bo'ladi ya. Ertaga aytamiz, darrov uxlab qoladi. Shunaqa qilgan. Yuringlar. Qani bolajonlar, turdi. Bolajonlar, ketdik. Qani turinglar, ketdik. Ketdik, yuringlar. Ketyapti. Qani otamiz. Samolyot, vertolyot mana qara mana. Olib qo'y qo'lidan telefonni mana bolalarni qara o'ksinyapti.
Nega o'ksinadi? Vertolyot o'ynaymiz. Kelsana o'ynaymiz mana qara. Ha, qani? O'yin o'ynaydigan vaqt emas, hozir uxlatish kerak bo'ladi. Uxlaydigan kiyimimizni kiyamiz. Ber. Bo'ldi. Hamma tushundimi meni ish qilib? Telefonni olamiz. Qani uxlaymiz, uxlaymiz. Ularga bitta gaplashib kerak, uxlaymiz. Ana qimirlatib bo'lmaydi. Bu bularni kiyimini almashtirish kerak oldi. Kiyimini? Qani pijamasini kiyintirib qo'yaman mana. Pijamani, pijamang. Pijamang bormi? Kiymasang kiyintiraman. Ket, tur, keling. Pijama bormi? Pijama qani? O'rus bolasi gapirdim men. Koshki o'rischa ham bilsam. Ana, ana, keling. Где у тебя пижама? Где? Где? Давай одевай, быстро. Быстро сам одевай. Кесана. Кел. Кани? Vay, qizlar jonlar uxlashdi, bor ekan u haqiqat. Endi biz ovqatlanamiz. Voy, gapirmang, bu bechora bog'cha bola ovqat ham yemaydi shekilli, hech kim ovqatga ham chaqirmadi bizani. Mani ham qornimda ashula yetyapti, oshqozon. Nima qilmaganlaringdan keyin bilmaysanlar-da. Bolalarni uxlagandan foydalanib qolaymiz deb. Siz uxlaymiz, uxlay, ozginagina dam olaylik. Charchadimi? Och qoringa uyqu qanday bo'ladi? Voy, zo'r bo'ladi, ozamiz. Bular uxladi deyapsan, uxlamabdi-ku bular. Qatta qizlar, bularni boshqa qo'rol bo'lib turamiz. Bularga balkim qo'shiq aytib berish kerakdir. Yo'q, bironi bolasi qo'y yostig'ini ber. Qo'y bering yostig'ini. Bolajonlar, uxlaymiz. Mana bu yostiq. Jim bo'linglar bolajonlar, mana men bu bolani kelgan. Siz yaxshi bir anaqa qo'shiqlar aytib bering, uxlasin bular. Mana munozada ham alla aytar, alla aytinglar. Uxlaylar. Uxlaylar. Yo'q, gaplashish mumkin emas. Qani yoting. Alla aytay jonim bolam quloq solgin alla
bergin Allah. Ko'zlarimdan tomgan suvga hayron bo'l. Все легли. Идем. Идем. Все. Идите, кровать. Все. Давай. Ложись. Блякинцы, я была на канаку хулачь. Ха? Уф. Чё, мям торчишь-то? Ну-ка, спи. Хуля. Ес. Сайдабану. Тихо. Юнус! Битта қарашыз біле, хамма болланы ет қызып койдызы. Диплома дек, ұзы неште еді? 5, 6, 8, 9, неште еді болла? Боллан ем, санақы кеге тауым еқам ман. Глаза закрывай. Кузиню. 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 Глаза закрывай. Мухаммад Амин. Сіз бұланы нянечкасы сіз, а? Нянечкасым сіз? От изнамейді? Дұрдона. Вай, Дұрдона. Күрішіз бұлан шүнчі боланы бітті де епләдізі. Рахмат сілігі көтті конвай, өміріледен бәрекі топиылы. Оген пүлілі, лекін халолла боларкен сілі. Шүнчі асап, ерталаптан кеч-кечі бітті боламы епләмеймін. И күліп түріп бош қарарген сізі. Оген пүлі жүддейім халол. Ой, іштім ой тармағылады, не мәдесі дейі өверісін. Ха, туалетке барамын деді. Хочетке обарып келейлік. Юра қалып, Джафар, юр. Барасам ма, юр? Ой, башым ей. Бұланы мәне шынаққа чықаман десе, Аллахыды өзейлі обарып ап келесілам. Ха. Ха, біз үйді өзі үгіріп барып ке ұрады. Ха, қаны юрей. Құвайда, хаммасы мәне сызыдып болды. Башымы арытып, іш жайымдан чақырып алды. Шуынчы кәсәлерімі тәшіп, көпіп кемін боламы ұрват кенек әмі деп. Аха, қарына көрдік. Қанақа боқшы екен, боқшыда қанақа екен. Әсіз қарды боламы кәпеге шамеймін. Қарды боламы қаласыз. Оқатының бөші үйоқ дейсіз, чайы үйоқ дейсіз, ұны бермейді, бұны бермейді. Боламы үйге келіп, оқат емастан кегенде, оч келады дейсіз. Мәне оқатлары бір чүрәлі екен, боқшы пасы бір яқшы екен. Қаны өзіз епла дейсіз Бақчаланы көрдейлімі, тап-таз әлігіні. Шында қавасым келді. Үйіміздегі, үйіміздегі үйіқ шарайдылы бар әкен. Бар әкен, вай. Бітті чәң топ алмады мә? Бақчапасыға мен рахматы. Үйді ұтыру алып қалы, ұндағы бақчапа. Халы бұндағы бақчапа деп ұтыр әркен мән. Еші біләміз, ғаман ұрсы біләміз. Қақаттан. من خلا تو آمدم. وای دا باشم از گلیکن باش آرق آرتر بیار دیزلیکن. خوش کزله بگن کلاری خانی هات. وای آپا جوان. وای باریز گشکر. وای خدایم اوز سیز. وای سیز بزگی اُچرت کنی گشکر. این یاش باخچه پیکنسیز. بالارم از گیچ دیم یاش قرار کنسیز. منش خوای دانه دبولد خم مسی. اگر شو واخ مقلب چکر مگنده. بگن اُچلامز اشتن قلب.
bosh og'riq bo'lib o'tirmasdik. O'zini ham boshi og'ridi. Emilab chiqib ketdi mana shu xonadan. Ovqatlari sizlarga yoqdimi? Uxlashlari, o'ynashlari? Hamma yo ozoda. Ovqatlari biram, ko'rinishlari lekin yeb ko'rmadik-ku. Lekin shunaqa mazali ko'rindi. Bolalar ham shunaqa ishtaha bilan yeb olishdi. Voy, bularni lekinchi to'palonchi bo'lsa ham bog'chada yaxshi yurishar ekan. Ovqatni ham yaxshi yeyishar ekan. Meniki uyda umuman ovqat yemaydi. Lekin bog'chada ovqat yeganini ko'rib xursand bo'lib ketdim. Bu yerda baqirmay birga o'ynab yurishar ekan bolalar bilan. Telefon ham yo'q ekan, telefon degan balo. Ertalabdan kechgacha telefondan bo'shamaydi. Shu bog'chaga olib kelib bersam, qanaqa qilib sizda telefonsiz yurishadi bo'lar, men tushunmayman. Lekin hozir yangichga kirib, shunday ko'z qarashi bilan kulib qaradi. Bolajonlar, uxlaymiz deyish bilan hamma bolalaringiz yotib joyiga uxlasa bo'ladimi? O'shaning uchun siz har bir kichkina bolani gapiga kirib, bog'cha opalarga oson tutmasan, ma'budga kelib, ularni dilxiralik qilib ko'ngillariga azor berishingiz uchun biz sizlarni bir kunga qoldirdik. Sizchi, sizni bolangizdan ko'nglingiz to'ldimi? Men bolamdan ham ko'nglim to'ldi, bog'cha opalardan ham ko'nglim to'ldi. Men uzr so'rayman. Siz hammasiga yetkazib qo'ying, xo'pmi? Kechirim so'rayman. Sizlarga oson emas ekan. Uyda o'tirib, men ikkita bolam bilan shug'ullanolmayman. Boshlarim og'rib ketadi. Sizlar yaxshi ekansizlar. Shu oladigan oyliklaring halollab bo'lar ekansizlar. Mingdan ming rozimiz. Mana shu Huvaydo sizning gapingizga kirib afsuslandim men. Lekin mayli, bir tomondan aqlim ham kirdi. Bir tomondan. O'z ko'zimiz bilan ko'rdik mana. Voy opajoni, boringizga shukr. Mana shunaqa boshim og'rib ketdi. Men bu soatdan keyin boshqa uje bularga qarab o'tira olmayman. Huvaydo, sizlar qolsanglar qolinglar, lekin men bolamni olib bugunchi mayli olib ketib, uyga borib dorilarimni ichib uxlamasam, men bilmadim ishga chiqa olmayman. Mani kasallarim ham qolib ketdi. Mana shu Huvaydoni gapiga kirib, "Hey, bor bo'linglar, siz ham ketdik yur bolam uyga. Mayli, yaxshi qolinglar. Biz ketdik." Mayli, men ham bora qolay. Juda charchadim, bordim. Men bir hafta qotib uxlasam kerak. Bola qoli turishi bor, ota-onalarimni olib ketishi bor. Sizlarga ishondik. Bizga bormasak bo'lmaydi. Mayli, ancha boshqa ishlarimiz ham bor. Baraka topinglar, rahmat sizlarga. Qolib turing.